Bu öz-özünü moliyalashtirish jumlalari o'zimizga bo'lgan ishonchimiz va hayotiy kuchimizni qaytarib keldi. Ondaqda sizmi har kun mashq qilishni unutib qolmang. Faqat qalbim tinch bo'lsa, hamma go'zalliklar hayotimga keladi. Men nihoyat bexatar. Men nihoyat rohat. Men bearam bo'lgan har qanday odam va ishga yo'liqqanda darhol bir chegara bekitib o'zimni qo'g'layman. Bu dunyoda meni eng yaxshi ko'radigan odam dal o'zim. Mayli qanday ish yuz berishdan qat'iy nazar, men o'zimni shartsiz suyman. Men dunyodagi eng go'zal mavjudiyat. Mening ichki va tashqi dunyoim o'xshashda go'zal. Mening turmushim butunlay mukammal. Xuddi po'raklab ichilgan guldek. Men erishmoqchi bo'lgan hamma narsa turmushim erkin azod holatga keldi. Qalbim intayin tinch ham xotirjam. Men intayin kuchli ham jasoratli. Men hayotimdagi barliq go'zallik va xirslarni kutib olishga tayyorlanib bo'ldim. Men o'zimning eng go'zal hayotga ega bo'lishimga va muvaffaqiyat qozonishimga yo'l qo'yman. Qalbim barliq mavjudotlarning bir butun gavda ekanligini cho'nqur his qildi. Butkul dunyo mening ziminim. Hamma narsa men uchun xizmat qildi. Har qanday ishda mening mutlaq ega bo'lish huquqim bor. Qalbimning cho'nqur qatlamida qaysarlikmi, ojizlikmi bor. Lekin mening ojizligimni ifodalashga jur'atim bor. Mening kam kuchsiz qaltis holatga kirib berishimning hojati yo'q. Bu ojizliklar mening botirligim ostida qaysarlikka aylandi. Men hamma odamning yaxshi ko'rishiga arziyman. Ba'zi do'stlarni bo'lmagan kishilar faqat vaqtincha meni tushunmaydi. Chastotasi men bilan o'xshash bo'lmagan, meni bearam qiladigan kishilardan o'zimni chetga olsam va voz kechishni tanlasam tamoman bo'ldi. Men hayotli xotiramdagi azobli qishlarga botirlik bilan yuzlandim ham kechirvatdim. Boshqalarning man qilgan azoblari, o'zimning o'zimga qilgan azoblari, yana mening boshqalarga qilgan azoblarimni butunlay qo'yvatdim va afv qildim. Har qancha jafoliq, har qancha gangrab qolgan mezgillardami men yolg'iz emas. Mening kaynimda butun olamning yaxshi tiligi bor. Men muhabbatni amroh qilib, bugunni yaxshi o'tkazishni tanladim. Chunki eng muhim payt mangu faqat bugunla. Men hammaning mavjud bo'lishiga, barliq ishlarning yuz berishiga yo'l qo'yman. Men hayotlik iqimiga erishib, qalbimga erishib, tanlash elib borman. Mening hayotim boshdan oxir mukammal. Men meni azoblagan ko'ni odatlarni har vaqt tashlab qo'ya olmayman. Men o'zimni cheklashni, o'zimga ziyonkashlik qilishni, barliq vahima, gumon va baholarni tashlab etishni tanladim. Men mangu qo'rqinishga muhtoj emas. Men o'ylab baxmagan odam va ishlarning meni qo'llaydiganligi va yordam beradiganligiga shartsiz ishonman. Mening barliq o'zimni inkor qilishim xuddi tumandek g'oyib bo'ldi. Hamda butun badnimga ishonch va xotirjamlik tuyg'ular almashdi. Men badanimni cho'nqur suyman. Mening qiyofatim, badan shaklim, jinsim, mijozim o'zgacha ham mukammal. Har qanday munosabatda men o'zimni yo'qotib qo'ymayman. Men o'zimga mangu ishonaman. O'zimga mangu sodiq bo'laman. Men barliq o'zgarishlarni qabul qilaman. Men o'z xiyolimning xo'jayini, o'z kayfiyatimning boshqaruvchisi. Men o'zimning azoblanishimga yo'l qo'yman. Azoblarim bilan qarshilashmayman. Men o'zimdagi barliq kayfiyatni qabul qilaman. Mengu boshqalarni ayblab, naslni o'zimdan izlamay, nasldan qochadigan ishlarni qilmayman. Mening tanimda butun olamning aql parosati. Mening mengu qalbim xolamagan ishlarga yo'q deydigan iqtidorim bor. Men hayotimning podshohi va o'z taqdirimning yaratquchisi. Men ega bo'lgan barliq narsalarga cho'nqur minnatdorlik bildiraman.
mən bədənimə çoğunqur minnətdarlıq bildirman. Mən özümnin nur tarqıtışımğa, özümnin heç kimə oxşamagan holatda mavjud bo'lib turishimga yo'l qo'yman. Mən özüm erişməkçi bolğan holatdagi kelgusimni yarataman. Qalbimda cheksiz yo'shirin iqtidor va aql farosat bor. Menda jismoniy va ruhiy jihatdan o'zimni davolayoladigan energiya bor. Mən mangu o'zimning kimligini bilaman. Texmi muhimi, mən mangu o'zimning kim emasligimni bilaman. Mən nihoyat sog'lom. Mən nihoyat bexatar. Mən nihoyat bayashib, nihoyat xotirjam. Mən har kuni kechda cheksiz minnatdorlik va muhabbat ichida xotirjam